చాలా యాసి లేఖ కురాస్తాయి. Yaşar yaktakta boy mu atar? Gülemge hakemlerini taklif kılamız. Yan baş bahası Manzora Tosun'a. Hüsamiddinov Muhsun, Sarosyo Tumanı, Yaşul Yektek'te, Panciyev Bahadır, Carkorgan Tumanı. Bunlardan giyin tayirgeli görsün. Abdullayev Elbek, Egenberdiyev Suhrob. Ko'kakdaydi. Xuday Nazar, Xuday Berdiyev, Jasur Dinov tumanidan, Yashilyakdaydi, Xuday Nazarov, Jasur Sho'rchi tumanidan. Bulardan keyin Mamat Rahimov, Jahongir, O'ralov Ikrom. Dakka jazosi Yashilyakdagi kurashchiga. Otli qilib beradi. Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Abdullayev Egamberdiyevlar. Tanbeh ogohlantirishi ko'kakdagi kurashchiga suz kurashganligi uchun. Ko'kakdagi kurashchi Bozorov Umar, Toshkent shahri, Yashilyakdagi kurashchi Nurmahmedov Hojiakbar, Jarqo'rg'on tumani. Tayyorlab tursin. Tanbeh jazosi ko'kakdagi kurashchiga so'z kurashganligi uchun. Jandriyev Shermuhammad, Jarqo'rg'on tumani. Mana shunday. Mana shu Yashilyakdagi polvon Samarqand viloyatida yaqinda Eron davlatida bo'lgan musobaqada 2-chi o'rinni olib keldi. Muhsin polvon 1-chi o'rindagi edi. Qani bir qarsaklar. Ulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. To'raboyev Otabek Boysun tumani, Rahmonov Qahramon Qashqadaryo viloyati. Marhamat bo'ldi. Ushbu uchrashuvda
ko'k yaktaglik kurashchi Husaynov Abduzohid sof g'alabaga erishdi. Gilamga taklif qilinadi To'raboyev Otabek Boysun, Rahmonov Qahramon Qashqadaryo viloyati. Vaqt gilamda. Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Oltiboyev Jalol Sirdaryo viloyati, To'xtayev Albomish Termiz tumani. Surxon kurashi. Eng zabardast sportchilaridan biri. Juda ham odobli, madaniyatli, pahlavon Surxon o'lkasining alplaridan, Albomishlaridan. Roma Surxondaryo. Eng kuchlilarimiz orasida turadi. Muhammadkarim. Oltiboyev Jalol, To'xtayev Albomish. Natijasiz chiqmadi. Qiyomlari ham ko'p, kuchi ham ko'p, o'zi ham qo'shilgan. Roma O'zbekiston kurash sportini zabardast vakil. Kelajagi bu uchrashuvda yashil yaktagli kurashchi Jandriyev Shermuhammad g'alaba qozondi. Jandriyev Toynazarov Jasur Sho'rchitov. Ana yondosh Muhammad Karimni haqida gapirishga ham ulgurmadi. Bariga birinchi gilamda To'raboyev Otabek. Bu uchrashuvda Muhammad Karim Xurramov g'alaba qozondi. Sherobod tumani palvoni. Birinchi to'xtayoq. Gilamga taklif etiladi Shaybardonov Farhod Xudoynazarov Jazurlar. Zabardast pahlavon. Birinchi gilamda. Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Bu uchrashuvda ko'k yaktagli kurashchi Mamat Rahimov Jahongir g'alaba qozondi. Oltinsoy tumanida. Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Muhsin Husomiddinov Elbek Abdullayevlar. Zabardast polvonlaridan bir qilamizki islom polvonni marhamat har ikkala polvonga ham bir qo'llab quvvatlab qo'yingizlar muxlislar e rahmat ikkinchi gilamga esa Jangriyev keldi Jangriyev zabardast polvonlari ikkalasi ham yashil Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin Husomiddinov Muhsin Abdullayev Elbek. Kelajagi bor qolganlarimiz. Yo'q, buqa. Yatsan tayyor. Sarsiydigan bo'lsak. Shu yatsan qo'ydan. Ha. Bilan boshlaydi. Jazo. Ey, behri. Yo'qligimiz. Qolganlar shuning uchun tushunarlikda qo'ldan bermasga kurashyapti. Birinchi imkoniyatda ham taqibga hujum ko'rdim g'alaba qozonishgan hozirgacha
Feldan ushlash. Tanbih jazosi ko'k yaktagli kurashchiga. Menga berildi tanbih jazo, chunki qo'lini Tanbih ogohlantirilishi ko'k yaktagli kurashchi. Ha, palvonlarni bir qo'llab qo'ysangizlar qani? Ha, palvonlarni boshla. Palvonlarga ham mana shunday shohimdan kuch keladi. Ushlab turaveradi. Gilamda vaqt. Birinchi gilamda Islom Polvon. Ushbu uchrashuvda yashil yaktagli kurashchi To'raboyev O'tkir 3-2 ustun bilan g'alaba qozondi. Ikkinchi gilamda qaytamiz, ikkinchi gilamda Jangriyev. Hakamlar almashadi. Ikkinchi gilamda hakamlar. Tursun polvon keldi. Bobo Nazarov, Baratov, Tursunovlar. Muxtor Abdug'afor aka. Jangri, hakamlar harakati. Bobo Nazarov. Uchrashuvda 1-0 hisobida Jandriyev hurmat g'alaba qozondi. Kurashchi Xurram Muhammadkarov Sherobod tumanidan, yashil yaktagli kurashchi Xudoynazarov Jasur Sho'rch tumani. Chunki o'zi bizda sinab yer bo'ldi. Kurashda sinabda bor, tartib qoida bor. Chunki u aytganda ham kurashchilar bilan tanishtiraman. Ko'k yaktakda Muhsin Hisomiddinov, yashil yaktakda Elbek Abdullayevlar. Uchrashuvdan keyin Mamat Rahimov, Jandriyevlar tayyor bo'ldi. Ulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Egamberdiyev, Oybek, Oltiboyev, Bekmurod. Kurashlari.
o'zi Sherobod rayonidan Samarqand Olimpiya zaxiralari kollejida tarbiyalanuvchisi. Sulolada polvonlar bor. Yaxshi polvon. Kelajakda polvon. Yuqorida aytganimizdek, tanbeh ogohlantirishi yashil yaktagli kurashchiga. Ushbu uchrashuvda kichkina ustunlik bilan ko'k yaktagli kurashchi Muhsin Husomiddinov g'alaba qozondi. Uchrashuvda kichik ustunlik bilan Xurram Muhammad Karim g'alaba qozondi va yarim finalga yo'llandi. Ko'k yaktakda Egam Berdiyev Oybek, yashil yaktakda Oltiboyev Bekmurod. Ulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Husayinov Abduzohid, To'rayev To'raboyev Otabek. Ko'k yaktagli kurashchi Nazarova Dilbar, Uzun tumani, yashil yaktagli kurashchi Jo'rayeva Mahliyo, Qarqon tumani. Uchrashuvdan keyin tayyorlanib tursin Ustayeva Yulduz, Boysun tumanidan Xo'roz va Feruza, Toshkent shahar. Tanbeh ogohlantirishi ko'k yaktagli kurashchiga. Ha ha ha.
Boysun sport maktabi olib. Jandrim sizam. Yodgor va. Yo'q ekaman. Tanbih ogohlantirishi yashil yaktagli kurashchiga so'z kurashganligi uchun. Jazo. Ushbu uchrashuvda ko'p yakdagli kurashchi Husaynov Abduzohid sof g'alabaga erishdi. Uzun to'g'ri. Bilamga taklif
yakınladı Olduboyev, Jalol, Toraboyev, O'tkir. Kurashchilar bilan yashil yaktagi kurashchi. Bunlardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Husomiddinov, Muhsin, Oltiboyev, Bekmurod. Thank you.
kurashchi Nazar va Dilbar, Uzun tumani yashil yaktagli kurashchi Xorazm va Feruza, Toshkent shahar. Bulardan keyin tayyorlanib tursin. Muhammad va Yulduz Qumqo'rg'on tumanidan To'rayev va Durdona. Alkaboyev tutilga kirishi baholanmayapti. Yeah.
yakını yurtazırlar. İlamda vah. Okey, akad akad yürü. Ushbu uchrashuvda kichkina ustunlik bilan yashil yaktagli kurashchi Bekmurod Oltiboyev g'alaba qozondi. Har qanday polvon qo'rqmasdan ko'rishadigan boyqasi. Katta. Oxir harakat. Bu polvon tiriga. Ma'qul raqam emas. Yashil yaktagli kurashchi Xo'rozov va Feruza g'alaba qozondi. Toshkentchilar. Gilamga Muhammadiy va Yulduz To'rayeva Tirdona gilamga. Hech narsa yo'q. Kurash, kurash, polvon kurash. Chunki hech narsa yo'q hatto. Qani polvonlarni polvon quvvatlaylik. Ko'k yaktagli kurashchi Muhammadiy va yashil yaktagli kurashchi To'rayev. Uchrashuvdan keyin Tayyarlantir Choriy va Mingdona. Anashboyev va Ravzanxon. Bel ushlashda zavq bo'lganda tajribasi yo'q. Kichkina polvonlardan emas, kurashchi sir asrorlarini yoshligidan o'rgangan polvonlar. Kurash maktabida katta bo'lgan. Yosh bo'lganda oilaviy. Ana polvonlar! Ana zo'r polvonlar mana shunda turibdi. Kurash qahramonlari ikkita polvonga xudo kuch qo'yib bersin. Qiyinroq, chunki ikkita polvon ham qo'rqayapti, oyog'i qo'yishdi. Hozir bir-birini ko'targanda ham oyog'i qo'yib o'zi tushib ketish ehtimoli ham bor. Shuning uchun juda ehtiyotkorlik bilan kurashadi. Obdon o'ylashadi. Ikkita polvon suvga kirib ko'tardi, yerdan oyog'ini yuzi uzoq qilyapti. Lekin to'xtadan keyin harakat qilmoqda. Qo'llantirishi yashil yaktagli kurashchiga. Yarimiz
Çala, kafası yaşın yakın. Şarabakoğlu'nun 40 yetkili kuraşı geldi. Final oldu final. Finaldan oldu final. Bekle,
Aktivni bekke. Oxirgi vaqtda kurashyapti. Başamız. Başamız.
Hazır beni ki aşkı tepsi. Kimdir bir aşkı atak olarak da? Hakemde tokta harekete gir. Bana şu palvanlar değil mi? Hazır bana şunca işler böyle yaptı. Şunca halk gitmeyi duruptu. Hayret kıp alışınızda. Ana bir kişi yaptım bana karanızda. Zahvatlar uçlandı. Aha. Bir de fakat karsak yok. Yaşan, yaşan palvanlar, gayret kılayım. Thank you.
dana ko'tardik. Hojalar yana bir bora bo'ladi. Uju hozir musobaqa qonun qoidalaridan ozginagina chekkaga chiqsa-ga mana shu polvon tomoshabinlarga manzur bo'lish uchun mana shu harakatni o'ylab topdik hozir. Olqishlab turinglar. Kurashni bir to'xtatib oling. Barmoqdan ushlaganda to'xtatdingizlar polvonlar. Kurashin, kurashin palonlar. Ayta solma, to'liq chiqqanini tanbih beramiz. Samchini qo'ymadingiz. Bir Polvonlar kurashing, kurashing. Xalq qora turibdi, bitta reshina qilishimiz kerak. Zohid. Hayda Muhammad Karim. Davo yana qilay. Zohid.
Endi nima qildim senga? Men qatsingdan ayrildim. Ha, bizni qo'ydinglar. Men qatsingdan ayrildim. Aytingiz, yurt ketyapti-da. Kurashin, kurashin, palvonlar kurashin. Tez-tez kurashin. Biz sizlarning sharoitlaringizga qarab biz mana shu narsaga ko'ndik. Yaxshi harakat qilingizlar. Kallani ko'tarib harakat qilingizlar. Yaxshi. O'tarlar, Bekmurod polvon g'alaba qozondi! Bekmurod polvon chempion! Ko'rsatib aytdim, e'lon qilim. E'lon qilim hamro. Bu uchrashuvda yashil yaktarli kurashchi Bekmurod Oltiboyev g'alaba qozondi. Ikkala polvonni ham olqishlab qo'yinglar polvonimizda. Rahmat ikkala polvonimizga ham, xalqimizning ori. Rahmat tomoshabinlar.